Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar va xaridorlar. Pul sanaydigan mashinkalar bilan shug'ullanadigan tadbirkorlar va biznesmen akalarga qisqacha o'zimiz haqimizda ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Biz mana shu ko'rib turgan hamma mashinkalarni o'zimiz birinchi qo'l zavoddan olib kelamiz. Корейский P30 mashinkamizni ham Koreyadan прямой o'zimiz birinchi qo'l olib kelamiz. 955, 956 modellarimizni ham прямой zavoddan o'zidan olib kelamiz. Mana bularni kataloglarigacha bizada bor. Mana undan tashqari BSM Bill Counter mashinkalarimizni ham kataloglari bor. Bu yerda bir juda ko'p mashinkalar bor. Bu yerda sizlarga ba'zi birlarini qo'yib beryapman. Undan tashqari mana банковский apparatimiz bor. Yuting Sanfa zavodi. Bularni ham 2 karmanli, 3 karmanli har xil mashinkalar bor, juda ham sifatli, качественный. Hozir 1 yil garantiyalarigacha beryapmiz shu mashinkani. Ma'lumot sifatida aytib o'tmoqchiman. Kimga shunaqa mashinkalar kerak bo'lsa, ertaga запчасть dan qiynalmaslik uchun, прошивка larda muammo bo'lmasligi uchun biz birinchi qo'lligimizni sizlarga aytib tavsiya qilmoqchiman. Kimga shunaqa mashinkalar kerak bo'lsa, сервис центр larimiz ham bor. Доставка xizmatlarimiz ham bor. Donaga ham, оптом ga ham katta.